Assalomu alaykum, aka. Suyimsiz, charchamang. Mana buqalarimiz, aka, kecha kechqurun keldi, xudo xohlasa. Aka, buni bo'ylari 1.30 cha oshiroq, 1.30 ga olaverasiz. Buniki, aka, 1.29, 28 chiqyapti. 28 plyusga olaverasiz. Mana qolganlari mol. Molli qismlari. Buniki ham, aka, 1.30 oshiroq, 1.30 ga olinaveradi, aka. Tuyoqlari, yeb ichishlari, oldi tepa qismi, orqa o'nganlari, aka. Xo'p, bunisi ham ikkinchisi oq bosh variantimiz. Bo'ylari 1.28, 29 chiqyapti, aka, 27 plyusga olaverasiz. Istagan tuyoq. Xudo xohlasa, yaxshi variantidan orqa o'nganlari, aka. Tepa qismi. Oyoq qo'li baquvvat. Bunimiz, aka, 1.30 chicha oshiqroq, 1.30 ga olaverasiz. Xudo xohlasa, tumshuqlari birortasida kurak yo'q hali mollarda. Xudo xohlasa, 1.30, aka, bu ham. Shved desang shved emas, shvedga gibrid varianti, aka. Lekin bo'zak tish hali. Bunisi, aka, bo'ylari 1.28, 29 chiqyapti. Molni oyoq qo'li o'ta baquvvat narsa, aka. Suyagi buzuq variant. Mol turish holati. Aka, mana buqalarimiz bir qator. Xudo xohlasa, ko'rib olaverasiz. Yoqqan tanlayverasiz, kelishamiz narxini, aka.